dedik. Tule Efendi yani uzun da Fatih Çıkarımı. Avrora ki Mahmud Abdülmumin Üstad Şeyh Muhammed Sadık Muhammed Yusuf Yusuf diye zorunlu tarafını oldu deyip tuhmat kalıyordu. Çünkü oydulik kırıcı bir sengiz var. Mahmud Abdülmumin'ni yolg'onchiligi ma'lum bo'lgan odam. U o'zini o'sha o'tirgan o'rnini sovutib qo'ymaslik uchun har qanday sharafsiz yolg'ondan hayiqmayapti, qaytmayapti, gapiryapti. Mana hali savollarim bor, 8-chi kuni o'tirib gaplashadiganmiz. U bu yolg'onlari odamlarni oldida qana qilib yuzi qizarmasdan javob beradi. Kutib hayron bo'lib turibman hozir. O'zini maqtab, xuddi menga nasihat qilgan, menga yo'l ko'rsatgan, men yo'lni yo'qotib qo'yganmanda men. Haligi talabaman men, hech qanday narsani bilmayman. Bu meni messenjerimga yozib, menga nasihat qilgan ekan. O'zini bolalariga shunaqa o'rgatyapti. Atrofida o'tirganlarga. Ha, biror muxtorgami? Men messenjeriga yozganman, undoqlar qilib tashlaganman, mundoqlar qilib tashlaganman. Men o'zimga ishonmay qoldim. Buni men eshitmayman, ba'zi birodarlar tashadi shuni. Hayron bo'ldim, men o'zimga o'zim ishonmay qoldim. Nahotki shu bilan messenjerda yozishganmanmi? Ochib ko'rdim tarixini. Birorta na salom, na alik, hech narsa yo'q, yozishmaganmiz. Yolg'onchi bola, yolg'on, yolg'on. Shunaqa qilib odamlarni ichida hayajonlanib, birdan gapirib o'zini haligi lider qilib ko'rsatish kerak-ku. Bizga ham nasihat qilib tashaganda u. Undoq qil, o'rningdan tur, yotdi, dumala, chapga burul, o'nga burul, devorganman deyapti-da atrofdagilarga. Eshitganlar qo'pol qilib aytganda buning nazdida loh. Bizni Mahmud Abdulmo'min zo'rlarda shu messenjerda yozib Abror Muxtorni nasihat qilib tashlagan ekan degan ongi shu darajada arzon, saviyasiz, past uslubni qo'llayapti. Nima aloqasi bor ekan yozmagan narsasini yozdim deb nima foyda ko'rar ekan bu? Yolg'onchi, yolg'on gapiradigan odam. Zolimni tarafini olgan. Kimni tarafini olgan? Qanaqa qilib tarafini olgan zolimni? Hazratni qilgan xizmatlari o'rtada turibdi. Alloh rahmat qilsin, o'tib ketdi u kishi. U kishining islom ummati uchun qilgan xizmati o'rtada turibdi. Undan tashqari Mahmud Abdulmo'min uchun yer yuzida zolim bo'lmagan kim bor? O'shani so'ranglar oldin. Kim bor zolim bo'lmagan? Masalan deylik, o'sha mavjud hukumatni tarafini olgan, zolimni tarafini olgan. Uning muxolifati kim edi? Muhammad Solih edi misol uchun. Turkiyada yurgan. U odil xalifa edi. Uni tarafini olish kerak edi hazrat. Mahmud Abdulmo'min uchun Toyib Erdo'g'on munofiqlarni tarixda bo'lmagani. Misli ko'rilmagan munofiq uni uchun. Meni shaxsiy oilam haqida shunday gaplarni gapiryaptiki, erkak bo'lsa yuzma-yuz o'tursa, men erkak bo'lib oldimizda. Uni erkak emasligini isbotlab bera olamiz uni. Ya'ni unaqa rujulati ham yo'q, shunaqa odam u, shuncha darajada pastkash, shu darajada sharafsiz odamki, unga o'zidan boshqa farishta yo'q yer yuzida. Yagona farishta shu. Ya'ni Hizbut Tahrir jamoasining uslubi shu. O'zlariga ergashtirish uchun oddiy o'sha yangi dinni o'rganmoqchi bo'lgan odamlarni o'ziga ergashtirish uchun birinchi etapda o'sha yangi dinni o'rganmoqchi bo'lgan odamlar kitoblarini o'qib, dinni o'rganishi mumkin bo'lgan odamlarni qoralaydi, yolg'on ma'lumot tarqatadi, ularni obro'siga tajovuz qiladi. Oqibatda ularni yomonlasa, menga ergashadi deb o'ylaydi. Shu darajada bu odamlar endi Ramazoni sharifdamiz. Men bularni shaxsiyati to'g'risida men xabarim yo'q, kim bular? Musulmon islom ummatini ichidagi bir fard shaxsiyat. Lekin bular ummatning boshiga balo yog'dirishlikka qasam ichganmi bilmaymanda shularni. Bular qilgan faoliyatlarning oqibatida qayta-qayta aytayapmiz. Ummat biror chiziq foyda ko'rgani yo'q. Bizdan bularni ko'p so'rashyapti, javob bersak g'iybat qilyapti deyapti. Bu g'iybat emas. Mahmud o'zi o'tiribdi hozir mana shu yerda. Bobodo jonli qilmayotgan bo'lsa. Jonli qilayotgan bo'lsa keyin ko'radi. Yoki trollarini aytib qo'ygan, qarab turinglar, menga tashlab yuborasizlar, men haqimdagi gapni deydi.
Bu g'iybat emas, to'g'ri boryapti bunga. Va men har doim tayyorman, aytgan gapimga javob beraman, inshaalloh robbil alamin. Xatolarim bo'lsa qabul qilaman. Bular shunaqa sharafsiz odamlar. Shayx rahimahulloh payg'ambar emas, sahoba emas, farishta emas, xatosi bor, to'g'ri. Lekin shu odamni xato bu zolimni tarafida bo'lgan degandan ko'zlangan maqsad nima? Unga ergashayotgan odamlarni hammasini xatoga ergashayapsan, zolimni tarafini olgan odamga ergashayapsan degan ijtimoiy ongni tarqatishmi bu? Ha. Bu tarqatishdan maqsad nima? Siyosiy maqsad. Odamlarni peshvosiz, ulamosiz qoldirish. Zolim degan ta'rifni faqat ular aytishi kerak ularni nazdida. Ular aytgan odamlar zolim, ular aytgan odamlar adolatli. Adolat ular o'zlari. Mahmud Abdulmo'min dunyodagi adolatning simvoli. Yagona odil shu. Qo'li orqasiga yetmaydi lekin. Sharafsiz odam sharafsizligini har doim isbotlay olaman shu mavzularda. O'shaning uchun qo'rqmasdan gapiryapman. Lekin majlisimizni bu sharafsizlarning sassiq istoriyalari to'g'risida bulg'amaylik, ilmiy ma'noda ilmiy suhbat qilaylik. Hali inshaalloh har narsaning asli yuzaga chiqadi. Kim kimga xizmat qilyapti? O'zi qatta o'tiribsan desiz, hozir aytmaydi. Aldayapti bir Abu Solih degan birodarimiz, unga aytyapti, qatta o'tiribsiz. Pozitsiya degan ekan o'zi. Musulmonni qayer bo'lsa ham pozitsiyasi bir xil bo'lish kerak degan ekan Abu Solih aytibdiki, hozir qatta o'tiribsiz desa Misrda debdi. Ha Misrda emassiz-u siz. To'g'risini ayting desa, ha Misrda emasman hozir. Nima yolg'on gapir? Yolg'onchi chunki yolg'ondan qo'rqmaydi. Musulmon odam yolg'ondan qo'rqmasa, uning musulmonchiligiga putur yetadi. Qatta o'tirganini berkityapti. Nimaga berkityapsan desa, chunki xatar bor. Ha. Musulmon qatta bo'lsa ham pozitsiyasi bir xil bo'lmasa ekanmi? Ha, bir xil bo'lmaydi. Hozir qattan bilasiz, Yevropada o'tirgan bo'lsa-chi bu. Yevropada bunga imkoniyat qilib berayotgan, o'sha suhbat qilishlik uchun sharoit qilib berayotgan tuzum xalifami? Sen o'zing kimsan degan savolni unga berish kerak shu gaplarni gapirayotganda. Sen kimsan o'zi? Islom ummati uchun nima foyda keltirding? Hazrat yozgan kitoblardan yarim chiziq yozdingmi? Islom ummati seni qabul qildimi? Pul tikib yotibdi o'zini profiliga. Pul tikib odamlarga iloji boricha ko'proq virus tarqatishlikka harakat qilyapti. Demak, bunga pul tikayotgan odamlar bor. Bor odamlar bor. U odamlar musulmonmi, musulmon emasmi aniq emas. Chunki Mahmudning asli kim hech kim bilmaydi. Shayxga o'xshagan, hazratga o'xshagan zotlarni shunaqa tanqid qilyaptimi? Bilavering, zakaznoy odamlar. Protokolga amal qilayotgan odamlar. 5-kolonna, ya'ni ehtiyot bo'lavorasizlar. Mana tel nomerlari Shvetsiyaniki deyapti. Eldorjon Eshnazarov. Shvetsiyada o'tiribdi ekan. Galiboylarni ichida o'tiribdi, ya'ni. Shunaqa ofisining yonida agar haqiqatda Shvetsiyada bo'lsa, galiboylar miting qilyapti. O'tirib turishadi indamasdan. Facebookda bir shu misolni keltirgan edim. Mantiqiy misolda bu ham. Bunga o'xshagan odamlar kelinglar futbol o'ynaymiz deydi siz bilan bizga. Bo'pti desangiz, faqat bitta varata deydi. Qanaqa varata? Bitta darvoza. U darvozada biz turamiz faqat. Mahmudda darvoza yo'q. Unda faqat koptok bor. U tepa urish kerak, biz faqat to'sishimiz kerak. Tepa urish kerak, biz faqat to'sishimiz kerak. Voy, menga qara, sen ham darvoza qur. Sen ham darvozang bo'lsin, adolatli o'ynaylik deysiz. To'g'rimi? Ha? Yo'q, Shvetsiyada o'tirib olganda u zolim,
u munofiq, murtad, u tog'utga xizmat qilyapti. Sanchisan. Galiboylarni quchog'ida o'tiribsan. Rostmi, rost? Ilmiy seviyasini ko'rib turibsizlar. Vala yaxofuna lavmata la'im deyapti. Va buni ma'nosini aytganda Qur'onda yo'q deb gapiryapti. Qur'onda yo'q, u gap yo'q, ma'noda u gap yo'q. Aldayapti, yolg'on Allohning oyatiga keyin yolg'on gapirdimi bu? Bundan hamma narsa kutish mumkin. Shuning uchun birodarlar, aqliy, sog'lom fikrlashlikni Mahmudga o'xshaganlarning qo'liga arendaga berib yormaslik kerak. Fikrlash tursin, o'zingizda tursin. Aytilayotgan gaplarning vaznini solishtirib ko'ring. Bilmasangiz ahli ilmlardan so'rang. Mana bu gapga mana bunday javob bo'libdi. Mana bu gapda mana bu ma'no kelib chiqyapti. Nima deysiz, deng. Va o'zingiz sintez analiz qiling. Ularni gapirayotgan gapida pozitsiyasi, mavqifiga ko'ra bahosini bering keyin. Sen o'zingchi deng. Sizdan bir ko'proq tepib ko'ring unga. Har tepganingiz gol bo'ladi ularga. Bizga shuncha tepishyapti, biror marta gol urishgani yo'q. Ularga bitta teping gol bo'ladi. Chunki varvarang bo'y yotibdi varatasi. O'shar uchun berkitadi qayerdaligini. O'shar uchun ular maxfiy shuni qatta turganligini berkitib harakat qiladi.